Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Yaxshi niyatda joy olaman, imorat qilaman, kvartira olaman deb yurgan insonlar bo'lsa, Xorazm viloyati Bag'at tumanida Nodir polvon qurilishi desak ko'pchilik biladi. Xudo xohlasa 7 etajdan iborat bo'lgan joylarimiz bita keldi. Xudo xohlasa hozir sizlarga обзор ini qilamiz, tanishtiramiz. Ekranda telefon raqam qo'yamiz. Xudo xohlasa aziz yurtdoshlar, obunachilar, tezlashamiz. Tez kunlarda sotuvga qo'yiladi. 3 xonali kvartiramizga girdik. Shunda Rahimboy ukamiz hozir bir qator sizlar bilan tanishtiradi. Rahimboy. Assalomu alaykum. Bu xonadonimiz 3 xonali 81 kvadratli kvartira hisoblanadi. Tanishtirib chiqadigan bo'lsak, спальный 3,5 4,5 razmerda bo'ladi. Bir xona спальный miz 3,5 4,5. 4,5lik спальный xonamiz yine ko'rib turganimiz. Bu yerda Rahimboy, hozir ko'rsangiz, bu shkafonni desak bo'ladi. Ava. Shkafondan qo'yilib bitilgan o'zida yine. Ikkinchi xonamiz. Ikkinchi xonamiz кухня hisoblanadi. Bu ham 3 4 razmerlarda. 3'e 4'lük кухня miz. Aziz obunachilar, yurtdoshlar, tok, elektr montajlar bo'lgan. Issiq suv, sovuq suvi hamma yerine yine dimoxodlar hammasi joyli joyina qo'yilgan. Bu xonamiz ham спальный hisoblanadi. Bu 3,5 5,5 razmerda. 3,5 5,5lik razmerda спальный yotoqxonamiz. Bu hammasi mijozning xohishidan kelib chiqib qilib beriladi. Xohlasa umumiy holatda beramiz, xohlasa полный remont qilib tayyor holatda beramiz, xohlasa yarim tayyor holatda beramiz. Hozir uni ham siz bilan ko'rib chiqamiz hammasini. Полный шпаклёвка dan chiqqan bu, tayyor, yarim bir tayyor hisobi. Xohlasa bunga o'zi fasad bir краска uradi, xohlasa Ava. обой yopishtiradi, Ava. tayyor holatda. Ava. Hech qanday шпаклёвка lik ishi yo'q bu yerda. Yo'q. Endi bu xonamiz, Rahimboy? Bu zal. Girib ko'rsangiz bo'ladi bu yerda. Zalimiz yo'l tarafi qarab bo'ladi. Buni razmeri 4,5 5,5 razmerda belki. Zal. Aziz obunachilar, zalimizning metri, bizlarda metr deb aytamiz, 4,5 5,5lik zalimiz. Endi mahalliy tilda qublaga qaragan. Qublaga qaragan, yo'lga qaragan. Bu yerda yurtdoshlar dalizchamiz. Kanalizatsiya, suv, центральный отопление, toklari, gazlari, hamma narsasi o'tgan. Bu yerga bitgan. Endi Rahimboy, buni ko'pchilik kadastri nechik bo'ldi, nechik bo'ladi deganlar. Xudo xohlasa qurilish ishlarimiz 90% yakunlandi. Liftlarimiz ham установка bo'lish jarayoni davom. Установка bo'la keldi. Xudo xohlasa kadastr ham tez orada chiqadi. Hozir ikki xonali kvartiramizga girdik. Rahimboy, hozir kiraverishimiz. Bu yer hol. Hol bo'ladi. Bu ikki xonali 62 kvadratli kvartiramiz bu. Xohlasa shu holatda beriladi mijozlarga. Bu yer yana shu aytganimizdek zal, общий комната. Ha, girganda o'ng qo'lda zalimiz joylashgan. Qo'lda zal joylashgan. Qilam shu aytganimizdek qublaga, ya'ni yo'l yana qarab. Uni hamma xonasi yo'l yana qarab bo'ladi. Buni razmeri 4,5 5,5 razmerda bo'ladi, zal razmeri. Bu yerda кухня miz joylashgan. Ikkinchi etajdan, birinchi etajdan balandda o'zi balkonlarimiz ham joylashgan. Balkon полный yo'l tarafga qaragan bo'ladi bu yerda. Keyin bu yerda spalnimiz joylashgan. Spalnimizning ham razmeri shu 3,5 5,5 razmerda bo'ladi. Bu ikki xonali 62 kvadratli kvartiramiz bu. Bu kvartiramiz shu mijoz xohishiga ko'ra tayyor holatda qilib berilgan. Ikki xonali kvartiramiz hisoblanadi bu. Yine ko'rishingiz mumkin bunaqa qadar. Agarda xohlasa bu tartibdan qilib beramiz. Endi Rahimboy hozir bu yerda joy egasi hamma to'lovlarni o'zim qilaman. Tayyor holatda hammani usta qarab yurmagin. Chiroyli qilib tayyor holatda qilib beringlar degani uchun mana tayyor holatda qildingiz. Holatda bor. Hozir ko'rib turganimiz mehmonxonasi bilan Evet, bu zal qismi oboy qilingan, натяжной потолок qilingan, tayyor holatga ega. Bu yerimiz spalnisi. Bu yer kuxnya. Rahimboy mana bundan ham chiroyli qilish mumkin ha? Ava. Endi klient mijozimizning talab istagidan kelib chiqadi. Istagidan kelib chiqib, Qilaveradi bu yerda. to'g'ri kelib ko'chib yashaydi. Xohlasa yana ko'rsatib o'tganimizdek yarim tayyor holatda Xohlasa bu holatda. bu holatda. Hozir videoni ko'rib o'tdingizlar. Qiziquvchilar bo'lsa yoki bir haqiqatdan ham men shu joy olmasam bo'lmaydi. Narx navosini bilishim kerak, metr kvadratini bilishim kerak. Aniq aytib desangizlar, Xorazm viloyati Bag'at tumani Ashqobod mahallasida Urganch Xazaris yo'l ustida shuni ofisimiz joylashgan. Ofisimizga kelasizlar, telefon raqamlari turibdi. Mana shu ekrandan telefon raqam qo'yamiz. Bemalol to'liq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Bu binamiz ham sal oldinroq sotamiz deb reklama qilgan edik. Bu yerda joyimiz qolmadi aziz yurtdoshlar. Baribir bilasizlar, imorat bu. Hamma sotib bo'lindi. Shuning uchun harakat qilamiz, tezlashamiz aziz obunachilar. Bizlarga murojaat qilsangizlar bemalol o'zlarimiz kelib, bular ofisda bo'lmasa o'zlarimiz ham tanishtirib sizlarga ko'rsatishimiz mumkin. Aziz obunachilar, yurtdoshlar, vatanli bo'lamiz, tezlashamiz, kutib qolamiz sizlarni.